Xunuk familiya bu butun umrlik azob. Avvalo yengi o'qituvchidan zarba. Qo'ziboyeva. Kim? Man. Doskaga chiqchi. Mayli, зато jurnalni oxiridaman. Keyingi zarba navbatlarda. Xo'sh, keyingisi Qo'ziboyeva kim? Aha, anu Zebo degani chiqdi, deng. Ha, Qo'ziboyeva Zebo sizmi? Keling. Uf, baqirishi shartmi? Oy, familiyamni o'zgartirmasam bo'lmaydi, umuman yoqmayapti. Ha, bo'pti, adang familiyasiga o'ta qol. Adam familiyasi? Teshaboyevda. Erim familiyasiga o'tarkanman. Maktabdan qutulding, endi hech kim kulmaydi desang, institutda domla. Qani, o'zinglarni tanishtiringlarchi. Qo'ziboyeva Zebiniso. San nimaga kulmayapsan? Mani familiyam Gadoyeva. Endi biz ajralmas dugonamiz. Man ham sizlarga qo'shilsam bo'ladimi? Voy, ahilligimizga havasingiz keldimi? Yo'q, просто mani ham familiyam Cho'yonova-da. Ha, endi uchta dugonamiz. Mana, hayotimga ham bitta odam kirib keldi. Muhimi, familiyamiz so'ramaydi. Qo'ziboyeva, turing, to'yingizga ham oz qoldi.